Annyong Uzbekistan, yana sizlar bilan Muhammad. Janubiy Koreyada havo juda ham isib ketganligi tufayli Janubiy Koreya hukumatı rasmiy idoralar va oliy o'quv yurtlari uchun ta'til e'lon qildi. Men ham ushbu ta'tildan foydalangan holda Janubiy Koreyaning qaysidir shahriga borishni rejalashtirdim va sizning yordamingiz bilan Pusan shahriga yo'l oldim. Sayohatga chiqqanimda sarguzasht ortidan quvlaganligim tufaylimi bo'lmadim. Bu sayohatimda ham ajoyib sarguzasht o'sha kun ertalabdanoq boshlandi. 이번 역은 서울역. Apa ham yugurayaptilar, shu billa o'tiga kerak. Qo'chibga. Ya. O'zi kino bo'lyapti-da aka. Ana qiz bilan poyga o'ynayapti. Annyong Uzbekistan. Instagram ijtimoiy tarmoqda dam olishda aynan Janubiy Koreyaning qaysi joyiga borish haqida so'rovnoma o'tkazgan edim. Unda ko'proq ovoz Pusan shahriga bo'ldi. Men endi ertalabdan turib Pusan shahri tomon yo'lga otlandim. Sayohatimiz juda zo'r bo'lishiga ishonaman. Albatta tez orada Pusan shahrida ko'rishamiz. Janubiy Koreya shaharlari bir-biridan o'ziga xos xususiyatlari bilan ajralib turadi. Lekin Pusan haqida gap ketganda haqiqiy Megapolis deyish mumkin. Seuldan so'ng zamonaviyligi bo'yicha Pusan ikkinchi o'rinda turar ekan. Elektrichkada keldi. Juda ham noqulay ekan. Endi uxladim deganda yosh bolalar chiqib olib, bidir-bidir qiladi. Shikrova degim keldi. Hozir endi ovqatlanishga joy qidiryapman. Baribir boshqa shaharga kelishimdan birinchi qilyapman. Ovqatlanish bo'ladi. Chinatown. O yo'qdan kelyapman, hamma yoq bir xil qizil gullari bor. Mahalla dizayni xitoycha. Pusan shahriga yetib kelib ovqatlanganimizdan so'ng birinchi boradigan manzilimiz Hyundai plyaji bo'ldi. Ya'ni sohili. Dengizda hech qachon cho'milib ko'rmagandim. Bu ham eksperiment bo'ldi.
ishlar tugatib oldik, maza qilib cho'mildik. Endi mana bu yerda hozir Pusan festival bo'lyapti. 어제 왔다. 어제 오신 분도 많구나. 어제도 멋졌죠, 힙합 페스티벌. 오늘은 레게. Endi bir narxlarga to'xtab o'tsam. Narxlarimiz. Plyajga kirish bepul. Hech kim pul so'ramadi, bemalol kirib, hamma narsamizni qo'yib, bemalol cho'milish imkoniyati bo'ldi. Keyin balon sotib oldik. Sotib olmadi, arendaga oldik. 8000 won. Uni ishlatgandan keyin soat cho'milish vaqti 6 gacha ekan. 6 da hammani chiqarib yuborishdi. Keyin balonlarni ham qaytarib berdik. Undan keyin suv juda ham sho'rligi uchun dush qabul qilish kerak bo'lib qoldi. Plyajda o'zini dushi bor ekan, 1000 wondan, lekin umuman odam juda ham ko'p, imkon bo'lmadi kirishga. Mana bu yerda bo'lsa konteynerlarga qo'yishgan. Mana bunaqa konteynerlar. O'zini ichiga bir 10 kishi bemalol kirib cho'milsa bo'ladi. 2000 wondan. 2000 won berasizlar. Bemalol kirib cho'milib chiqish imkoniyati bo'ladi. Ketib qolish yo'q, zo'r bo'ladi. Janubiy Koreyaga kelsangiz, kunduzgi sayrdan ko'ra kechki sayrni tavsiya etaman, chunki kechki payt shahar o'zgacha ko'rinishda bo'ladi. O'z tavsiyamga ko'ra men ham Pusan shahrida kechki sayrga yo'l oldim. Pusan shahri ham o'ziga juda ham chiroyli ekan. Seulga o'xshaydi. Janubiy Koreyaning ko'p shaharlarida ham mana bunaqa chiroyli binolar yo'q. Lekin men Pusan deganda umuman boshqa tasavvur qilaman. Tasavvurimdagidan sal boshqacharoq. Iti. Plagiat kottasi O'zbekiston bayrog'i. Janubiy Koreyaga kelganimdan so'ng Pusan shahriga borishni orzu qilardim. Borib kelganimdan so'ng Pusan, Orzuyimdagi dakansan masakansan. Yana Koreyada ko'rishamiz. Annyong Uzbekistan. Buncha qiyin so'z ekansan.